Ich kiyimligi, pijamkaligi скидка qildik. Ro'mol, sharflarni ham, o'rtoqlar, bombasini qilamiz скидка ni. Ko'rsanglar bo'ladi, shunaqangi нежный, issiq kunlarda maza qilib o'rashli ro'mollarimizni atigi 19 000 so'mdan. Qaranglar, xilma xillaridan borda. O'zi bularimiz скидка da sotilyotgandi, endi yana ham arzon narxda olsanglar bo'ladi. Qaranglar, xilma xillaridan bor. Атласной bor. Keyin mana bular nima deyiladi, xola? Atlas xibilari bor. Bular xb deyilar ekan, o'rtoqlar. Keyin mana bunisi ham xbmidi? Bu ham xb, o'rtoqlar, mana. Yosh kattaligi ham, yoshligi ham variantlarimiz bor. 19 mingdan. Manimcha, hech qayerda 19 mingga bunaqa ro'mol topa olmasanglar kerak. A mana bu o'rtadagilarimiz bo'lsa, atiga 29 000 so'mdan. Sharfi ham bor, ro'moli ham bor orasida, qaranglar. Zo'rlari bor ekan. Bunaqa тигровка lilarimiz ham даже shunaqa zo'r скидка da. Voy, mana bular material namcha yumshoq, o'rtoqlar.